Assalomu alaykum. Bugungi brifingimizda O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining inson huquqlari bo'yicha vakili Ombudsmanning qiynoqlarni oldini olish bo'yicha milliy preventiv mexanizm doirasida 2021 yilda amalga oshirilgan ishlarga to'xtalamiz. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tomonidan 2021 yil 26 iyundagi qiynoqqa solish holatlarini aniqlash va ularni oldini olish tizimini takomillashtirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaroriga muvofiq 2021 yilda Ombudsman va uning huzuridagi jamoatchilik guruhlari tomonidan harakatlanish erkinligi cheklangan shaxslar saqlanadigan joylarga 177 marotaba monitoring tashriflari amalga oshirilgan. Bu ko'rsatkich 2020 yilda 76 tani tashkil etgan edi. Tashriflarda ilk marotaba ommaviy axborot vositalari va blogerlar ishtirok etishgan. Monitoring tashriflari davomida 4,5 mingdan ortiq shaxs bilan jamoaviy va 758 nafar shaxs bilan jamoaviy suhbatlar o'tkazilgan. Tashriflarda harakatlanish erkinligi cheklangan shaxslar saqlanadigan joylardagi sharoitlar, yashash va ovqatlanish, mehnat qilish, tibbiy yordam ko'rsatish holati va sifati, olib borilayotgan ma'naviy ma'rifiy ish koronavirus pandemiyasi davrida sanitariya gigiyena talablariga rioya etilayotganligi hamda ta'lim tarbiya va boshqa shu kabi holatlar o'rganildi. Bu esa jismoniy, ruhiy va psixologik bosim o'tkazish holatlarini oldini olish borasidagi profilaktik choralar hisoblanadi. Aniqlangan kamchiliklar va monitoring tashriflar yuzasidan har chorakda tahliliy ma'lumotlar, axborotlar va taqdimnomalar tegishli vazirlik va idoralarga taqdim etilgan. Monitoring tashriflar davomida aniqlangan kamchiliklarga yo'l qo'ygan bir qator xodimlarga nisbatan tegishli tashkilotlar tomonidan intizomiy jazolar qo'llanilgan. Ombudsman tavsiyasiga asosan mahkumlarning mehnatini muhofaza qilish uchun Buxoro hamda Toshkent viloyatlaridagi bir qator jazoni ijro etish koloniyalari tomonidan mehnatga jalb etilgan mahkumlarga salkam 12 milliard 159 million so'mlik maxsus kiyim, himoya va sanitariya gigiyena vositalari sotib olingan. Toshkent viloyatidagi 7-chi sonli jazoni ijro etish koloniyasining oshxonasini ta'mirlash va jihozlash uchun 700 million so'm ajratilgan. Buxoro viloyatidagi 1-chi sonli jazoni ijro etish koloniyasi ma'muriy hududining tashqarisida fuqarolar kutish joyi qurilib, foydalanishga topshirilgan. Ombudsman tavsiyasiga ko'ra Toshkent shahridagi faqat erkak mahkumlar davolanadigan 23-chi son mahkumlarga mo'ljallangan ixtisoslashgan kasalxonada ayol mahkumlar ham davolanadigan bo'ldi. Eslatib o'tamiz, mazkur kasalxona terapiya, nevrologiya, jarrohlik, stomatologiya, diagnostika, sil kasalliklar kabi 20 ta bo'lim va 2 ta laboratoriyaga ega. Bundan tashqari u yerda murakkab jarrohlik amaliyotlari ham o'tkaziladi. Samarqand viloyati ruhiy asab kasalliklari shifoxonasi hamda respublika ixtisoslashtirilgan narkologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazining Surxondaryo viloyatidagi majburiy davolash bo'limi bemorlariga ovqat yetkazish bo'yicha outsourcing xizmatlarini ko'rsatishda kamchiliklarga yo'l qo'ygan shaxslarga nisbatan choralar qo'llanilgan. Ombudsman kiritgan tahliliy axborotda keltirilgan tavsiyalarga asosan Ichki ishlar vazirligi, manfaatdor vazirlik va idoralar bilan birgalikda jazoni ijro etish tizimidagi davolash profilaktika faoliyatini takomillashtirish bo'yicha tegishli normativ huquqiy hujjat ishlab chiqildi. Shuningdek, mutasaddi vazirlik va tashkilotlarga ilg'or xorijiy tajribani o'rgangan holda ushlab turilgan va qamoqqa olingan shaxslarni belgilangan manzilga kuzatish va qo'riqlab borish uchun mo'ljallangan maxsus avtotransport vositalarini jihozlash hamda jinoyat ishlar bo'yicha viloyat, tuman, shahar sudlarida sudlanuvchilar, ayblanuvchilar va gumon qilinuvchilarni vaqtincha saqlash xonalarini ta'mirlash yuzasidan berilgan tavsiyalarga asosan Oliy sud tomonidan Milliy gvardiya, Ichki ishlar va qurilish vazirliklari bilan hamkorlikda sud binolarini qurish uchun idoraviy qurilish normalari ishlab chiqildi hamda sud rayosatining alohida qarori qabul qilindi. Shuningdek, Ichki ishlar vazirligi tomonidan jazoni ijro etish muassasalarida jazo o'tayotgan mahkumlarning hamda tergov hibsxonalarida saqlanayotgan shaxslarni oziq-ovqat, ashyoviy mol-mulk, sovun va yuvish vositalari bilan ta'minlash me'yorlarini qo'llash tartibini tasdiqlash to'g'risidagi 45-chi sonli buyruq qabul qilingan. Hisobot yilida Ombudsman nomiga yopiq muassasalarda saqlanayotgan shaxslar, ularning yaqin qarindoshlari hamda advokatlar tomonidan 6104 ta murojaat kelib tushdi. Ularning 2119 tasi bevosita yopiq muassasalarda saqlanayotgan shaxslarning murojaatlaridir. Surishtiruv va dastlabki tergov harakatlari yuzasidan kelib tushgan shikoyatlar bo'yicha Ombudsmanning murojaatiga asosan Bosh prokuratura tomonidan olib borilgan o'rganishlarga ko'ra jinoyat ishini qo'zg'atishni rad qilish haqidagi 32 ta qarorning barvaqt qabul qilinganligi aniqlanib, bekor qilingan va 16 ta holatda aybdor xodimlarning xatti-harakatlariga nisbatan xizmat tekshiruvi o'tkazilishi ta'minlangan. Ombudsman tavsiyasiga ko'ra jismoniy, ruhiy yoki psixologik bosim o'tkazish holatlari bo'yicha prokuratura organlari tomonidan olib borilgan tergovga qadar tekshiruv yakunlariga ko'ra 11 ta shikoyat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 83-chi moddasining tegishli bandlariga asosan jinoyat ishi qo'zg'atishni rad qilish haqida qabul qilingan qarorlar Ombudsman nazorat xatiga asosan yuqori turuvchi prokuratura organlari tomonidan bekor qilinib,
qo'shimcha tekshiruv harakatlari o'tkazilgan. Natijada 4 ta holati ichki ishlar organlarining 7 nafar xodimiga nisbatan intizomiy ta'sir choralari qo'llanilgan. Jazoni yoki ehtiyot chorasini yengillashtirish yuzasidan mahkumlar, mahbuslar tomonidan kelib chiqqan murojaatlar yuzasidan ombudsmanning xatiga asosan 13 ta murojaat bo'yicha tegishli sudlar tomonidan 59 nafar mahkumga nisbatan tayinlangan jazolar yengilrog'iga almashtirildi va 2 nafar mahbusning ehtiyot choralari yengilrog'iga o'zgartirildi. Mahkumlar tomonidan oilasiga ko'mak ko'rsatish masalasida kelib chiqqan murojaatlar yuzasidan tegishli hokimliklar tomonidan 11 nafar mahkumning oila a'zolariga turli xildagi iqtisodiy va ijtimoiy ko'mak ko'rsatilgan. Shuningdek, jazo ijrochi departamenti tomonidan 13 nafar mahkum ombudsmanning murojaatiga asosan yashash joyiga yaqin bo'lgan hududlardagi jazoni ijro etish muassasalariga ko'chirilgan. Qayd etish lozimki, ombudsmanning qiynoqlarni oldini olish bo'yicha amalga oshirgan monitoring tashriflari yuzasidan tayyorlangan choraklik tahliliy axborotlar hamda yillik ma'ruza Oliy Majlis palatalariga taqdim etilgan. Bizda hozircha shular ombudsmanning qiynoqlarni oldini olish bo'yicha ma'ruzasining to'liq matni bilan ombudsman.uz saytida tanishishingiz mumkin. Xayr, salomat bo'ling.